13 yildan beri ishlatyapsizmi hozir? 10 yil oldi. Akkumulyator ham родной mi? O'zi родной. 13 yildan beri ishlatadilar. Bu qayerdan ochilardi? Mana burchakdan ochilardi dedi. Mana burchakdan ochilardi, ha? Любой joyda qo'lini tiqsa ochilaveradi. Imom, qaranglar, 13 yildan beri родной ekan. Yana o'sha 5 amperlik, ha? Qaranglar. Mana. 13 yildan beri bitta telefonni ishlatishar ekan. Kim necha yil ishlatgan telefonni? Yana ishlayapti, ha? Брат, aybi yo'q, ha? Yo'q. Yana. Зарядчик ham o'zi. Ha, зарядчик i ham o'ziniki. Akalar, buni eng qiziq tarafi oyiga 10 ming so'm to'lov ekan. Bo'ldi. Maza qilib bitta qilib ishlatib yuraverar ekanlar. Yomon gap yo'q. Kim esida bor buni? Bitta ilon o'yini borda gap bo'lsa. Hozir o'yini qayerda edi? Ana shu игра ni ichida edi. Ilonmidi? Mana to'p bor edi. Kim eslaydi, akalar? Qaranglar, mana nef. Mana o'yin kim eslaydi, anaqa o'yini bor edi. O, esladilaringmi, akalar? Like bosib qo'yamiz. Qoyili. O'yinlar kim eslaydi buni? Legenda.